Hop, 11-chi savolimizda temperatura shuncha, 1 kilogram suv shuncha gram qaynoq suv qo'shib aralashtirildi. Aralashma temperaturasini toping deyilyapti. Hop, endi albatta yana shu hozirgi formula temperatura 1 ni massa 1 ga ko'paytirib qo'shamiz uni, temperatura 2 ni massa 2 ga ko'paytirib va bo'lamiz massalar yig'indisiga aralashganligi uchun bir-biriga. Endi qaranglar. Temperatura 1 suvimiz 10 selsiy ekan. Demek 10 ko'paytirilgan massasi 1 kilogram ekan, ya'ni 1 qo'yamiz va plus endi qaynagan suv deyapti. Qaynagan suv qanchada qaynardi? 100 selsiyda qaynaydi. Shuning uchun bermagan buni, aytaydi qaynagan deb so'zini aytib o'tib ketgan xolos. Endi 200 gram suv 0,2 kilogram bo'ladi va mahrajda ularning yig'indisi 1 kilogramga 0,2 kilogram qo'ysak, 1,2 kilogram bo'lib qoladi. Tenglik hisoblaymiz. Hop, bu 10. Bunu bunga ko'paytsak 20 plus 20 va mahrajda 1,2. Tenglik 10 ni 20 ga qo'shsak 30 ga teng. Uni bo'lamiz 1,2 ga. Bo'lsak 25 ga teng ekan. Demak 25 selsiy bo'lib qolgan ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Hop, 12-chi savolimizda rasmda ko'rsatilgan ma'lumotlarga ko'ra suvning oxirgi haroratini toping. Mana buni topishimiz kerak ekan. Albatta mana shu formula. Temperaturani topishimiz uchun oxirgi temperaturani mana ko'rib turibsizlar, massa 1 ni temperatura 1 ko'paytiramiz. Ya'ni yozamiz. Hop, 60 ko'paygan 20 plus mana 40 ko'paygan 10 ekan, 40 ko'paygan 10 va mahrajda massalar yig'indisi. Buni bunga qo'ysak 100 gram bo'lib qoladi, 100. Mana shuni hisoblaymiz endi. Hop, 100 da 2 ta 0 bo'lganligi uchun mana bu 2 ta 0 lar shu bilan qisqarib ketadi mahrajdan 0 bilan. Shunda suratda 6 kerak 12 qo'shilgan 4. Qo'ysak 16 selsiy deyilgan javob bo'lar ekan. Bu esa E javobda keltirilgan. 13-chi savolimizda 80 selsiy haroratli 10 litr suv 60 selsiy haroratli sovut 60 selsiy gacha sovutish uchun unga mana bu 10 selsiy haroratli suvdan qancha suv quyish kerak deyilmoqda. Albatta yana mana shu formula faqatgina bu yerda massalar o'rnini hajmlar egallaydi. Xo'p, va formulamizdagi mana bu aralashmaning haroratining o'rniga 60 ni qo'yamiz. 60 tenglik massa 1 ning o'rniga hajm 1 deb hisoblaymiz va 10 litr qo'yamiz. Va ko'paygan 80. Endi plus. Endi temperatura 2 10 bo'lgan va hajm 2 lik suvdan qancha litr qo'yish kerak deyapti va mana shuni yozamiz. Massa 1 ning o'rniga mana bu 10 litr va plus hajm 2. Yana shu formuladan endi biz hajm 2 ni topishimiz kerak. Buning uchun buni bu yoqqa ko'paytirib boramiz. Ko'paytirsak 600 plus 60 da hajm 2 teng bo'lib qoladi. Buni bunga ko'paytsak 800 plus 10 ta hajm 2 ga. Hop, endi 10 ta hajm 2 bu yoqqa, 600 bu yoqqa o'tsa, mana bundan 10 tasi ketsa 50 qoladi. 50 ta hajm 2 teng bo'ladi. 800 dan 600 ketsa 200 qoladi. 200 ni bitta 0 bu bilan kelsa hajm 2 teng bo'ladi. 20 ni bo'lamiz 5 ga bo'lsak 4 ga teng. Demak 4 litr suv quyish kerak ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. 14-chi savolimizda 80 selsiy haroratda olingan 2 kilogram suvni mana shunchagacha sovutish uchun unga mana shuncha haroratli sovuq suv qo'yishiladi. Qancha kilogram sovuq suv qo'shilgan deyilmoqda. Hop, men 80 haroratlini 60 ga tushirish uchun qancha kilogram massali suv qo'yish kerak deyapti. Hop, mana bu formula yana albatta. Mana bu aralashmaning harorati 60 bo'lgan ekan, 60 qo'yamiz o'rniga va bu teng bo'libdi. 80 selsiyli T1 ning o'rniga 80 qo'yaman. 2 kilogram suvni deyapti. Ko'paygan 2 kilogram suv ekan va plus endi qanchadir suv qo'shishimiz kerak M2. Ana shuni topib olishimiz kerak M2 ni va ko'paytirilgan temperatura 2 10 selsiydan ekan. Va mahrajda massa 1 ning o'rniga 2 kilogram, massa 2 noma'lum. Mana shu yerda massa 2 ni topishimiz kerak bo'ladi. Endi qaranglar, suratda 2 ta 0 mi, bunda ham, bunda ham, mana shu 0 larni mana bu bilan qisqartirib boraman. Va proporsiya buni bu yoqqa ko'paytsam 6 kerak 12 plus 6 ni bunga ko'paytsak 6 m2 teng bo'lib qoladi. 8 kerak 2 16 mana bu. Va plus hop m2. Hop, endi M2 ni bu yoqqa o'tkazamiz. Bundan 6 tadan 5 ta ketsa, 1 ta ketsa 5 ta M2 qoladi. 12 bu yoqqa o'tsa, 16 dan 12 ketsa 4 ga teng. M2 ni topish uchun 4 ni bo'lamiz 5 ga bo'lsak 0,8 ga teng. 0,8 deyilgan javob esa B javobda keltirilgan.
15-chi savolimizda haroratda 100 Selsiy, massasi 2 kg bo'lgan suvni 60 gacha sovutish uchun mana shuncha temperaturali qancha suv qo'shish kerak deyilmoqda. Ya'ni albatta mana shu formula. Mana bu aralashmaning temperaturasi 60 ekan, o'rniga 60 qo'yamiz. Tenglik T1 teng ekan 100 ga. Ha, massasi 2 kg ekan uni plus massa 2 noma'lum, qancha qo'shishimiz kerak 10 Selsiydan va mahrajda 2 plus M2. Mana shu yerda M2ni topishimiz kerak. Buning uchun mana bu 0 bilan bularni qisqartirib yuborsam, proporsiya buni bu yoqqa ko'paytirsam 6 2 12 plus 6 M2 teng bo'lib qoladi. Buni bunga ko'paytirsam 20 plus M2 ga. M2 bu yoqqa o'tsa, 6dan bitta kelsa 5 dan M2 qoladi. Tenglik. Bu yoqqa o'tsa, hop, 20 dan 12 kelsa 8. M2'ni topishini nima qilamiz? 8 ni bo'lamiz 5 ga. Bo'lsak 1.6 ga teng. Bunday deyilgan javob esa mana C javobda keltirilgan. 16-chi savolimizda agar vodorod suvining harorati mana shuncha Selsiy bo'lsa, 40 Selsiy haroratli 100 litr suv tayyorlash uchun necha litr qaynoq suv kerak bo'ladi deyilmoqda. Xo'p, endi mana shuncha agar vodorod suvining harorati mana shuncha bo'lsa deyapti. Mana shuncha haroratli 100 litr suv tayyorlash uchun necha litr qaynoq suv kerak bo'ladi deyilmoqda. Qaranglar. Bu yerda mana shunday holat bo'lyaptiki, agar vodorod suvining harorati bo'lsa, mana savolchi mana vodorod suvining hajmi V1 bo'lsin, buning harorati 20 Selsiy ekan. Endi qaranglar. Yana bitta idish suv bor ekanda, endi suv ekan bunda. Hop, mana shu suv nika noma'lum ekan endi. Mana shu tayyorlash uchun necha litr qaynoq suv kerak deyapti. Mana shu hajm 2 desam, mana shu noma'lum ekan. Endi ikkinchi holatda bularni ikkovsini bir-biriga qo'shib turib aralashtirsak, mana shunday kattaroq idishda harorati 40 Selsiy bo'lgan suv hosil bo'libdi va uning haligisi 100 litr ekan hajmi. Hajmi 100 litr. Mana shunda bizda mana hajm 2ni topishimiz kerak ekan. Bu yerda e'tibor bersangiz, qaynoq suv kerak bo'ladi deyapti. Qaynoq suvning harorati bilasizlar 100 Selsiy ga teng. Mana shu formuladan hajm 2ni topishimiz kerak. Uning uchun mana bu formulaga murojaat qilamiz. Mana bu suvni aralashmaning temperaturasiga 40 qo'yamiz. 40 tenglik massa 1 ning o'rniga hajm 1 ni qo'yamiz. Va bu endi hajm 1 bo'ladi. Bu noma'lum. Nima uchun noma'lum desangiz, bizga ikkalovsini hajmlarning yig'indisini berib qo'ygan. Ya'ni hajm 1 ga qo'shganimizda hajm 2 ni 100 litr chiqqan bu yerda. Mana shuning uchun bizga bermay ketgan. Endi hajm 1 yozishim kerak M1 ning o'rniga. Buning o'rniga mana buni bu yoqqa o'tkizsam V 100 minus V2 yozaman. 100 minus V2. Mana shunday o'rniga olib ketish mumkin va ko'paytirilgan temperatura 1. U esa 20 ga teng. Plus endi temperatura 2 ko'paygan massa 2, ya'ni mana bu hajm 2 bu. Hajm 2, temperatura 2 miz 100 Selsiy va mahrajda ularning yig'indisi mana ko'rib turibsiz, bu esa 100 ga teng. Xo'p, bu yerdan suratda mana bitta nol bilan hammasini qisqartirib ketsa, mana bu 100 ni bu yoqqa ko'paytirib yuborsam 400 bo'lib qoladi endi. Tenglik. Mana bu 2 ni buningcha ko'paytirib yuborsam 200 minus 2 V2 plus buni ko'paytirsam 10 ta V2. Xo'p, endi qaranglar, mana bu bundan ketsa 8 ta V2 qoladi. 8 ta V2 teng bo'lib qoladi. Mana bu yoqqa o'tsa 400 dan 200 ketsa, ya'ni 200 qoladi. Xo'p, endi V2 ni topish uchun bo'lamiz 200 ni 8 ga, 25 ga teng. Demak 25 litr quyish kerak ekan qaynoq suv. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmiz, D javobda keltirilgan. 17-chi savolimizda vannaning yarmi harorati 25 Selsiy bo'lgan sovuq suv bilan to'ldirilgan deyapti. Xo'p, yana to'ldirilgan vannaga yana harorati 70 Selsiy bo'lgan suv quyildi deyapti. Va shundan so'ng vanna hajmining deyapti 75%
iliq suvga to'ldi. İliq suvning harorati qanday deyilmoqda? Xo'p, qaranglar, vannaning yarmi harorati deyapti. Mana shuncha bo'lgan. Vannani qaranglar, misol uchun mana shu vanna bo'ladigan bo'lsa, ha, mana shu vanna. Mana shuning yarmi umumiy hajmini V desam, V taqsim 2.25 Selsiy bo'lgan sovuq suv bilan to'ldirilibdi. Ya'ni uni men hajm 1 desam, u umumiy hajmning yarmini egallabdi. A temperatura bir nechaga teng bo'libdi? 25 Selsiy ekan. Xo'p, mana shuncha bo'libdi. Endi qaranglar. Xo'p, bilan to'ldirilgan vanna yana harorati 70 Selsiy bo'lgan suv quyildi va shundan so'ng gapdi yana vanna hajmining 75% iliq suvga to'ldi deyapti. Endi qaranglar, bu degani 50 yarmi degani 50% degani edi. Uning o'rniga yana 25% mana bu suvdan qo'shilibdi. Bu degani hajm 2 umumiy hajmning 25%, ya'ni 25 V degani. Mana shuncha suv quyilgan ekan 70 Selsiydan. Bu degani T2 70 Selsiy suvdan quyilgan. Shundan so'ng umumiy hajm x deylik buni, teng bo'libdi umumiy hajmning 75 qismini egallab, 0 dan 75 qismini. Mana shuncha qismini. Xo'p, iliq suvga to'ldi. Iliq suvning harorati qanday? Ya'ni aralashmaning haroratini so'rayapti bu yerda ham. Albatta, aralashmaning haroratini topish bo'lmasa, yana o'sha formula T teng hajm 1 ko'paygan temperatura 1 plus hajm 2 ko'paygan temperatura 2 taqsim hajm 1 plus hajm 2. Tenglik. Hajm 1imiz necha mana? Buni bunga bo'lib yuborsak 0.5 hajmga teng. Va ko'paytirilgan uning temperaturasi 25 Selsiy. Plus, hop, hajm endi 2. Hajm 2 nechaga teng? 0.25 V ga teng. Va ko'paytirilgan uning temperaturasi 70 Selsiy edi. Va mahrajda hajmlar yig'insi. Hajmlar yig'insi nechaga teng bo'ldi? Mana 0.75 ga teng bo'ldi. V ga. Tenglik hisoblaymiz mana shuni. Endi qaranglar, mana bu V'lar mahrajda V bilan qisqarib ketdi. Suratda 0.25 mahraj 0.75 bo'lganligicha ikkita virgul surat mahrajlarini suraman. Shunda bu ham suriladi. Xo'p, shunda mana bu 50 ga aylanib qoladi. 50 ko'paygan 25 plus 25 ko'paygan 70 taqsim 75. Endi surat mahrajini 25 ga bo'lib yuboraman. Shunda mana 25 lik yo'qolib ketadi, bu yerda esa 3 qoladi. Xo'p, buni qo'shaman bunga. Qo'shsam 120 ga teng va mahrajda 3. Bo'lsam 3 ga 40 ga teng. 40 ga teng ekan aralashmaning harorati. Bu esa mana A javobda keltirilgan. 18-savolimizda idishga mana shunday suvlar quyildi. Natijaviy temperaturani toping. Endi bu yerda 2 xil suv quyilmoqda, temperaturali 3 xil suv, temperaturali suv quyilibdi. Unda hech qanday ahamiyat yo'q, mana formulada 3-chi qism qo'shilib qoladi, xolos. Ya'ni temperatura x ni, ya'ni aralashmaning temperaturasini topishim uchun massa 1 ni temperatura 1 ga ko'paytiraman. Ya'ni 10 da mana bu hajm 1 ga ko'paytiraman 6 ga va plus 20 ni ko'paytiraman 9 ga va plus mana buni ko'paytiraman bunga 40 ko'paygan 15 va mahrajda ularning hajmlari yig'indisi, ya'ni 6 plus 9 plus 15 va hokazo. Agar bundan da ko'proq bo'lganda formula davom etib ketaveradi. Hech qanday o'zgarish bo'lmaydi, faqatgina qo'shilib ketaveradi. Demak, bu yerda ko'paytirsak 60 plus ko'paytirsak 180 plus ko'paytirsak 600 va mahrajda bularning yig'indisi. Buni bunga qo'shsak 15, bunga qo'shsak 30. Endi suratda 0 lar bo'lgani uchun mahrajdan 0 lar bilan qisqartirib boraman 0 larini bittasini. Shunda mahraj 3 bo'lib qolyapti. Surat mahrajni 3 ga bo'lib boraman. Shunda mana bu 2 ga teng. 18 ni 3 ga bo'lsam 6 ga teng. 6 ni 60 ni 2 ga bo'lsam 3 ga bo'lsam 20 ga teng. Qo'shaman bir-biriga. Qo'shsam 8, qo'shsam 28. Demak, 28 Selsiy ga teng ekan aralashmaning harorati. Bu esa C javobda keltirilgan. 19-savolimizda solishtirma issiqlik sig'imi shuncha va massasi shuncha bo'lgan jism shundan shungacha isitilganda qancha issiqlik miqdori olgan deyilmoqda.
Albatta bu yerda mana formula, olgan issiqlik miqdori mana bu hisoblanadi. Bu yerdan Q'ni topamiz. Solishtirma issiqlik sig'imi bilasizlar kichkinasi. Uni o'rniga mana 3800 ni qo'yamiz. Massasi 0.4 kg ekan. Ko'paytirilgan temperaturasi mana temperatura farqi bu. Kichkina tada berilgan bu yerda mana 4 selsiy, mana 24 selsiy. Hech qanday ahamiyati yo'q. Shunday qo'yib ketaveramiz. 24'dan 24'dan 4 kelsa 20'ga teng. Hisoblaymiz. Mana buni bitta nol bu bilan kelsa 402 qoladi. 4 kelsa 8 ga teng. Endi 8 ni ko'paytiramiz 3800 ga. Ko'paytirsak 30400 ga teng ekan. Xo'p, endi 30400 ni kilojoulga o'tkazib qo'yadigan bo'lsak 30.4 kilojoul bo'lib qoladi. Bunday deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan. 20-chi savolimizda yozda dengiz suvining o'rtacha harorati 27 selsiy, qishda esa 7 selsiy. Yozdan qishga o'tishda dengiz necha joul issiqlik chiqaradi deyilyapti. Dengiz suvining yuzasi shuncha, chuqurligi esa shuncha, suvning solishtirma issiqlik sig'imi esa mana shunga teng deyilmoqda. Xo'p, endi uni qanday qilib topamiz desangiz, albatta yana mana shu formula hisoblanadi. Mana Q'ni topishimiz kerak. Q'ni topish uchun esa ko'rib turibsizlar, issiqlik sig'imi berilgan. Uni o'rniga mana buni yozamiz. Xo'p, buni kilojoulning kilojoulga o'tsak, bunga 1000 ko'paysa 4200 bo'lib qoladi. Va ko'paytirilgan massasi, massa muammo, massa hech qanday muammo yo'q. Massa nimaga teng edi? Hajmning zichlikka ko'paytmasi va ko'paytirilgan temperaturalar farqi 27 dan 7 ketsa 20 ga teng. Hop, endi hisoblaymiz qaranglar. Buni ko'paytiramiz. Mana bunga hozircha hop 40 84. Mana bu 2 ta 0 mi? Buniki 0 qo'shilib 10 ust 3 ta 0 bo'lib qoladi. Endi hajm nimaga teng? Albatta hajm yuzaning balandlik ko'paytmasi. Albatta yuza ko'paygan h ko'paygan r bo'ldi. Va tenglik 84 ko'paygan 10 ust 3 va ko'paygan yuzasi necha mana? 250 ming kvadrat kilometr ekan-a. Albatta kvadrat kilometrni metr kvadratga o'tkizsak 10 ustu 6 ko'payadi bu yerda. Hop, 10 ustu 6 ga nechta 0 qo'shilar? 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta 0 qo'shilsa 10 ustu 10 bo'lib qoladi. Bu degani 25 10 ustu 10 ni ko'paytiraman. Balandligiga, balandligi 1000 metr ekan. 1000 metr degani 10 ustu 3 degani. Va dengizning suvining zichligi, dengiz suvining zichligi 1001 ga teng. Tenglik hisoblaymiz endi. Xo'p, qaranglar. Hech narsa qolib ketmadi shekil. Xo'p. Nechta? 3 ta 0, 3 ta 0. Mana bunga qo'shsak 16 ta 0. Endi mana bu virgulni bitta, ikkita, uchta so'rsak 19 ta 0 bo'lib qoladi. Bu degani 84 ko'paygan 25 va ko'paygan 1.001 ko'paygan 10 ustu 19 bo'ldi. Xo'p, 16 19 bo'ldi. Tenglik. Xo'p, 84 ni ko'paytiraman 25 ga. Ko'paytirsam 2100 ga teng ekan. Uni ko'paytiraman mana bunga. Xo'p, 1.001 ga. Ko'paytirsam 21.0201 ga teng ekan va 10 ustu 19. Endi dengiz suvini ham 1000 deb olib ketishdi, 1001 deb olmasdan. Xo'p, endi qaranglar. Necha virgul surishim mumkin? 1 ta, 2 ta, 3 ta virgul sursam mana bunga 10 ustu 3 qo'shiladi. Bu degani 2.1 10 ustu 22 bo'lib qoladi. Mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan. Bu esa mana ko'rib turibmiz, D javobda keltirilgan.